Faza Center jamoasidan Alisher. Rohatdagi yana bir obyektimiz, xudo xohlasa, tayyor bo'ldi. Bu joyda moviy travertinda bir sloyli, ikki sloy polirovka, ikki sloy laklisidan 100 ming so'mligidan bo'lgan. Gipsdan kolonnalarni o'zimiz qo'yib berganmiz. Sementoviy tiyaga emas, hech qanaqa sementoviy tiyaga bilan birga bir. Devordagi yaltirashlar salqinda ham mana shunaqa yaltiraydi. Devorni holatini ko'ryapsizlar. Xudo xohlasa, gul terishlari ham, hamma narsasi chiroyli. 100 ming so'm bir sloyligi, 120 ming so'm ikki sloyligi bo'ladi. Oddiy sex travertin ishlatgandan ko'ra zavod travertin ishlatgan ma'qul. Qulayligi, zavod travertin 25 yil garantiya. O'zimizda 5 yil zavod travertindan qilganimiz uchun servis xizmat. Partiyadan partiyaga rang o'ynamaydi.